Bir daqiqada 350 ta so'z, bir soniyada esa 6 ta. Siz shunday tez gapira olasizmi? Ajablanmang, dunyoda shunday millat borki, ular daqiqasiga 350 ta so'z ishlatadi. Shakaga g'orib ketmasmikan bularni? Olimlar tadqiqotlar natijasida dunyoda eng tez gapiradigan millatlarni aniqlashdi. Hozir sizning xayolingizga darrov ispan yoki koreyslar kelgan bo'lishi shubhasiz, lekin unday emas. O'tkazilgan tadqiqotlar natijasida yer yuzidagi eng tez gapiradigan millatlarning 4-o'rnini nemislar egalladi. Ular daqiqasiga 200 ta so'z talaffuz qilishar ekan. 3-o'rinda esa daqiqasiga 210 ta so'z bilan ingliz millati joy olgan. 2-o'rinda samuraylar mamlakati bo'lgan yaponiyaliklar egallashdi. Ular inglizlarga nisbatan 100 ta ko'p so'z ishlatar ekan. Ya'ni bitta yapon 1 daqiqada 310 ta so'z sarflar ekan. Yapon kami bunisa? Japon, Japon. Qaydan olam men sağan Japonda? Tadqiqotlar natijasida dunyoda eng tez gapiradigan millat bu fransuzlar deb topildi. Fransuz millati 1 daqiqada 350 ta so'z talaffuz qila olishar ekan. Eng go'zal tillardan biri deb e'tirof etilgan fransuz tili ehtimol mana shu jihati bilan ham yoqimli eshitilsa kerak. Shunda savol tug'iladi. Ko'p so'z ishlatadigani erkaklarmi yoki ayollar? Shu Parij ayollari bilan tushimda shunaqangi gaplashib qo'yamanki. Fransuzchani bilasizmi? La parjanka messe de corvée rafafan dormi dossi. Bu nima degani? Bumi? Bu haliga padarlanat bedanaga suv olib ketgani bo'ladi. Shuningdek, eng sekin gapiradigan millat ham aniqlangan. Masalan, polineziyaliklar 1 daqiqada atigi 50 ta so'z ishlatar ekan. Biz o'zbeklar har ikki tadqiqotda ham o'rin egallay olmaganmiz. Demak, biz o'rtacha tezlikda gapiradigan millatlar sirasiga kiramiz. Ammo tez gapirish bo'yicha bizning ayollarga yetadigani bo'lmasa kerak. Mana ayollar bor, bir kasallik bor. Masalan, ko'p gapiraveradi ba'zi ayollarimiz. O'sha ayollarga masalan antijag degan bir dori o'ylab topsa yoki Toshkentchasiga chakaga gin desa bo'lmaydimi? Izohlarda esa eng sergap do'stlaringizni belgilashni unutmang.